Laboga tunuka qoplash necha pulga tushyapti degan aka-ukalarimiz uchun maxsus video bo'ladi do'stlar. Qaranglar, laboda materialidan qalinroq tunuka qoplab beramiz deyapti do'stlar. Xohlaysiz qalinroq, xohlaysiz yupqaroq. Bundan tashqari orqalariga turib shumilga saqlab plus full holatga keltirib beramiz deyapti do'stlar. Endi buni narx-navolarni hech bir qanaqa material ishlatib deganlarga ustakamiz ishdan qo'ymaymiz, lekin bir qator suhbatlarni olaveramiz. Ustaka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu nima teshyapsiz buni? Samarasi qilib beradigan bo'lsa, zanglaydi. Zakilovkani solishlik uchun, zakilovka qatirishlik uchun serishyapti svirtoda. Ya'ni zakilovka bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Zakilovka bo'ladigan bo'lsa, umri uzoq bo'ladi. Samara zanglab qoladi, bu zanglamaydi, chunki alyumin bo'ladi bu. Ham mustahkam bo'ladi. Qo'yil. Endi Laboga necha xil materialimiz bor? Laboga 5 xil materialimiz bor. 0.7 likdan boshlab 1.8 likgacha bor. 0.7 dan 1.8 ishingizni qilavering, bezovta taqmaylik. Bo'ldi. Do'stlar qaranglar, mana shu ko'rinishda peshvolarga kesilgandan keyin o'zi maxsus turillarni qilgan. Mon taydan bir narsa solinganmi? Solingan, damplar mahsuloti solinadi. Ya'ni suv shimmaydimi o'ziga? Suv shimmaydi. Bir ko'rsatib bering, shuni nimaligini. Ko'pchilikda mana shu narsa tagiga nima solinadi topolmaydi. Mana shu damplar mahsuloti bo'ladi, 3 mm bo'ladi. Tunikani shumka vazifasini bajaradi. Taraq-taraq qilmaslik uchun tunikani tagdan solinadi. Bunda chirib qolmaydi, xudo xolasa. Xudo xolasa chiqib qolmaydi. Mana shu mahsulotdan ishlatilgan bo'lsa, chirimaydigan bo'ladi. Ya'ni bu suv emmaganni hisobiga chirimaydigan bo'ladi, do'stlar, suv turmaydi va shumka vazifasini ham bajaradi. Xo'p, bu taya bilan yoni bir xil bo'ladimi materiali? Yo'q. Pol qismiga 1.8 lik qo'yapmiz mashinga. Bularning yoniga eng qalini 1.2 lik qo'yiladi yon qismlariga. Chunki oshom-oshiqlari ko'tarmaydi. 1.2 likdan qalin qo'yiladigan bo'lsa, osilib ketadi, og'irlashib ketadi. Mana shu turishiga o'zi 80 kg ves qo'shilyapti labomizga. Ha, 80 kg. 80 kg. Yonlari 1.2 lik, pollari 1.8 lik bo'ladi. Eng qalini 1.8 mm lik bo'ladi. Koreyskilar bilan birga ishlangan bo'ladi. Buni qatirganingizdan keyin nima qo'yish muammo bo'lmaydimi? Balon qo'yish, gaz balon? Yo'q, gaz balon tevaga chiqarilmaydi, pastdan ramadan osilyapti. Bir-biriga daxli yo'q. Daxli yo'q narsa. Yangi olib kelsa bo'laveradi. Yangi olib salondan profilmi bu nima to'sib qo'ygansiz buni? Nimaga qilingan mana bu narsa? Bu narsa ehtiyotsizlik oqibatida yo sirazi tormoz beraversa, kelgan yuk tunikamizni bukib ichiga olib kirib qo'ymaslik uchun ugonli bo'ladi. Tunikadan qilamiz, ugonnini ham. Kabinani orqasi, shopirlar orqasi qizdirib olmaslik uchun po'kay qo'yamiz. Ham shumka vazifasini bajaradi. Mana shu qismlarda ham po'kay bor. Ovozini bitta e'tibor beringda. Mana tayda damplan bo'ladi. Bu po'kaylar tunika shopirlar orqasini qizdirib olmaslik uchun bo'ladi. Eng arzoni necha pulga bitadi tunika? 1.300.000 so'mga bitadi. Eng arzoni. Choksiz, ahamiyat bering, choksiz. Tunikani chokligi ham bor. Ha, chokligi. Arzonroq bo'ladi. Ular 900.000, 850.000 bo'ladi. Choklilar tezda chok qo'yib yuboradi. Choksiz varianti 1.300.000 so'mga bitadi arzoni. Do'stlar qaranglar, choksiz bo'lishi kerak. O'zi maxsus olib kelishadi joyidan. Bu territoriyada yo'q. Bundan tashqari do'stlar qaranglar, duvga qo'ydirmoqchi bo'lsalaring, duvgalari ham bor. Ballo bu orqa labovoyga setkalari ham bor ekan do'stlar. Bunisi nima ekan? Bu nima mana? Bu nima? Bu eski duvgasini olib tashlab, o'rniga bunaqa duvga qo'yib beramiz. Bu eski duvgasi. Bundan tashqari bu sondiqchangiz 2 xil ekan-a? Bittasi o'ng tomon, bittasi chap tomon. Ha, o'ng tomonga, chap tomonga. Sondiqchalari ham bor ekan do'stlar. Xo'p, bular sondiqcha, duvga, tomga bagaj ham bor-a? Tom bagajlari bor, tom bagajlariga to'r bor. Narxlar alohida bo'ladi, ularning narxi. Ularning narxi alohida bo'ladi. Tom bagajlarimiz 300.000 so'm ustanovkasi bilan. Dastlabki quvvati ham 300.000 so'm bo'ladi. Bizda o'rnatish xizmatlari bepul bo'ladi. Akkumulyator sondiqlarimiz ham 300.000 so'm. Bu ham 300.000 so'm. Setkalarimiz bor, labovoyda orqasiga 200.000 so'm. Bu 200.000 so'm. Orqa duvgalarimiz 270.000 so'm. Hammasi ustanovkasi bepul. Ustanovkasi bepul. Agarda tunikani o'zini olaman desa, nechta qilib berasiz? Bu ham ustanovkasi bepulmi uni ham? Yo'q, tunikani ustanovkasi bepul. Narxi 2.200.000 so'm, ustanovkasi bepul. 200.000 so'm ustanovkasi bepul bo'ladi do'stlar. Bemalol ekranni nomerlarga aloqa qilaman, xudo xolasa. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani, Saddamachda, bu tomon Toshloqning sentri, Marg'ilondan kelish, bu tomon o'sha Zarkenga Quvaga o'tib ketibdi. To'ri tashkani tayda bo'ladi do'stlar. Xudo xolasa, dastlabkilar O'zbekiston bo'yicha boradi. Nimalarga O'zbekiston bo'yicha dastlabki qilib berilaveradi do'stlar. Xudo xolasa, ekran nomerlarga aloqa qilaring, chiroyli qilib yetkazib
sifatli xizmatlarni o'zimni o'rtog'im sinfdoshim chiroyli qilib beradi. Xudo xolasa ishiga puxta, yaxshi ish qiladi. Xudo xolasa chiroyli qilib beradi. Ekranni nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar.